Shirin qolsin. Tez joyga qo'yib qo'y. Oyi, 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 mana bu shirin ekan. Uydan chiqayotganda magazinga borgandan keyin jirtillab hamma narsaga yopishavermadiganmidim. Uyga borgandan keyin go'shiniymi qo'y joyiga. Olib bermasangiz olib bermang, dadam olib beradilar. Mana nechi pul bo'ldi? Oyi, oyi, mana buni olib bering. Men senga nima degandim? Tez olib borib joyiga qo'yib qo'y. Mabodo mani boqolmaganmisiz? Qarab turing, dadam bilan kelaman. Qizim nima olmoqchi edi? Men qayerdaligini bilaman. Qizim, любой narsani olgin, onangni kattasi olib kelganmiz. O'shandan to'lab yuboramiz. M'appelle le temps, ça me sac bla bla. Ça t'y cause trop, ça t'y cause trop. Bang bang.